Assalomu alaykum, taomuz kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun o'zimiz milliy taom, suyakli mastava tayyorladim. Albatta, bu iftorligimizga. Buni hamma xush ko'radi albatta. Bunga birinchi bo'lib masalliqlarimizni turg'ib olishdan boshlaymiz ishimizni. Bunga masalliqlarimiz 2 dona kartoshka, 2 dona piyoz va 2 dona sabzi va go'shtli suvak ketadi. Masalliqlarni grammlarni men yozib o'tganman. Endi kartoshkamizni kubik shaklida chiroyli qilib to'g'rab olamiz. Sabzimizni ham kubik shaklida, lekin nisbatan kichikroq to'g'raymiz, chunki uzoqda pishgani uchun maydaroq qilib to'g'rab chiqamiz sabzimizni. Albatta, ro'zadorlarga og'iz ochar paytga suyuqat xohlashadi. Shuning uchun xamirli taomlar tayyorlaganimda yoniga albatta suyuqat tortaman. Albatta yoqadi. Mana tayyorlab oldik. Endi yog'imizni quyib, birinchi bo'lib suyakli go'shtlarimizni qo'rib olamiz, qizartirib. Azgina qizargandan so'ng bunga piyoz solib, piyozimizni ham chalaroq qilib qo'rib olamiz, tilla rangli bo'lguncha. Ana endi bunga sabzimizni solib, uni yaxshilab qo'rib olamiz. Men buni tezlashtirib ko'rsatganman. Ozgina uzoqroq qovurasizlar. Endi solamiz, tabga ko'ra albatta. Va so'ngida kartoshka solib, yana qovurib, tomat solamiz bunga va ranglari bir-biriga kirishi, mazasi kirishguncha yaxshilab qizartirib qo'yib olamiz. Suvga ham rangi chiroyli bo'lib chiqishi uchun. Mana suvi ham qip-qizil bo'ldi. Mana endi bunga ziravorlar solamiz va toy tuzi переправа solamiz. Mana qaynab chiqdi. Endi yaxshilab qaynatib olib, uzoqroq guruchimizni solamiz bunga. Uni ranglari bir xilda chiroyli bo'lib, uni qaynayapti. Guruchdan so'ng albatta ko'katimizni suvga sovoramiz, chunki bu pishgandan keyin solganga nisbatan mazasini shirinroq qiladi. Albatta pishgandan so'ng ham taomimiz ko'kat solamiz, lekin suvga ham albatta solishni unutmanglar. Bu ko'katimizni yana ham shirinroq qilib beradi. Mana taomimiz tayyor bo'ldi. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, sog' salomat bo'linglar.